Assalomu alaykum Asqar aka. Obunachidan kelgan savol. Inson quloqida yig'ilgan chirik tiqindilar, oltin gugurt bezovta qilayotganini sezsa, bunday holatda qanday yo'l tutishi kerak? Endi assalomu alaykum, va alaykum assalom. Demak, savol juda sodda. Tashqi eshituv yo'lida hammada quloq kiri ishlab chiqaradi. Oltin gugurt deymiz, kimlardir suyuq, kimlardir quyuq, palaqsa palaqsa bo'lib hosil bo'ladi. Bular borgan sari to'planib, tashqi eshituv yo'lida tiqindi bo'lib qoladi, natijada eshitish, qabul qilish pasayib qoladi. Bunday holatlarda albatta, ya'ni o'sha mutaxassis otolaringologga murojaat qilgani yaxshi, chunki odatda bemorlarning o'zi cho'milganda yoki boshini yuvganda tozalashga urinishadi, ya'ni quloq tozalaydigan o'shni palochka deymiz. Naborot tiqindilarni ichkariga press qilib to'ldirib qo'yishadi. Lor mutaxassisi buni oddiy iliq suvda, o'sha furatilin deymiz, boshqa deymiz, yuvib yoki maxsus atsotsizlarda tozalab bemorni, ya'ni o'sha eshitishni tiklash mumkin va hokazo.